ayol zayıf endi olganman deb uni bilgan zulm qilmaslik kerak. Yaxshi muomalada bo'lish kerak. Sizlarning eng yaxshilaringiz shu ayollarga, ayolingizga yaxshi bo'lganingizlar dedilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Ayollarga yaxshilik qiluvchilarning eng yaxshisi payg'ambar alayhi vasallam bo'lganlar. Müslüman adam şu taraftan geliş gerek. Şu işimi kısam günahki kalemem mi koymayayım? Şu iş doğru mu doğru mu? Şeriatki muvafık mı muvafıkmaz mı? Müslüman adam birinci nabette şunu oylaş gerek. Bir iş kıp boyup kegen sonra mıydı? Aldın sonra iş gerek. Şu iş kısam özü bilmiydi gammasa. Şu iş kısam günah boladın bu mıydı mı? Günah yok bizi kılış gerek. Şu işi kılışım ya şu yapı yapırışım caiz mi caiz mi? Caiz bu mısa yapırmasını gerek. Joiz bo'lmasa qanchalik foydali ish bo'lsa ham bu foydadan voz kechish kerak. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil anbiya'i val mursalin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ammo ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Er-xotinli munosabatlari haqidagi suhbatimizni davom ettiramiz. Allohning fazli marhamati bilan. Alloh taolaga hamd salolar payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salovat va salomlar bo'lsin. Bugungi mavzu sulh haqida. Sulh ya'ni kelishib olish yaxshiligi to'g'risida bo'ladi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, er-xotin bir-birlari bilan tinch totuv, ahl-ino o'zaro haqlarini to'liq o'tagan holda hayot kechirishlari maqsadga muvofiq ishligini darsimizni boshidan boshlab aytib qo'yamiz. Endi ba'zir oila bo'lgandan keyin yaxshi kunlar ba'zida shunaqa kelishmovchilik, ba'zida gap-gapiga to'g'ri kelmaydigan holat ham bo'lib qolishi mumkin. Mabodo shunaqa er-xotin kelisha olmay qolsa, janjallashib qolgudek bo'lsa, shuni kuchaytirib olmasdan balki darrov yarashib olishga harakat qilish kerak bo'ladi. Kelasidan biri yoki har ikkisi ham o'sha o'zini haqqidan voz kechib bo'lsa ham orani isloq qilishga urinishi lozim. Alloh taolo Qur'onda vassulhu xoyir deydi. Ya'ni kelishib olish yaxshi va afzal. Albatta, ajrashib ketgandan ko'ra kelishib yarashib olish har ikki taraf uchun ham yaxshi, bunda hech bir shubha yo'q. Kelishib olish sulh farzandlar uchun ham yaxshi. Sababi ota-ona ajrashib ketsa, bolalar bechara sarson bo'lib qoladi. Otasini desa onasi, onasini desa otasi, bechoralar ikki o't orasida qoladi. Shuning uchun kelishib olishlik farzandlar uchun juda yaxshi. Va undan tashqari qudalar uchun ham yaxshi sulh. Ikki tarafni kelishishi, sulhga kelishi yarashib olishi qudalar uchun ham yaxshi. Chunki bir oilani ajrashi sabab qudalar ham bir-biri bilan yuz ko'rmas bo'lib ketadi. Undan tashqari sulhga kelish, kelishib olish, yarashib olish sababidan bir o'zaro bir do'stona munosabatlarni kuchayishi, qalblarni ulfat bo'lishi sabab musulmonlar uchun ham yaxshi hisoblanadi bu ikki tarafni sulhga kelish. Sulh taloqdan yaxshi va afzal yechim. Buni endi birovga tushuntirish ham shart emas. Sulh taloqdan yaxshi, afzal yechim. Taloqni shayton alayhilarni yaxshi ko'radi. Taloq xorit va morit amallardan. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladiki, balki shaytonlar odamlarga dinlarini buzish maqsadida sehr o'rgatib kofir bo'lishdi. Shuningdek yahudiylar Iroqdagi Bobil yerida ikki farishta Xorut va Morutga Alloh tomonidan bandalarga imtihon uchun tushirilgan sehrga ergashdilar. Bu ikki farishta hech bir kishiga nasihat qilmay va sehr o'rganish oqibatidan ogohlantirmay turib biron narsa o'rgatmas edilar. Sehr o'rganish va shaytonlarga itoat qilish bilan kofir bo'lib qolmagan der edilar. Odamlar bu ikki farishtadan er xotinni bir-biriga yomon ko'rsatib, ajrashtirib yuboradigan narsalarni o'rganishardi. Biz yana mavzuimizga kerak bo'lgan nuqta. Odamlar bu ikki farishtada
er xotinni bir-biriga yomon ko'rsatib, ajrashtirib yuboradigan narsalarni o'rganishardi. Ammo sehrgarlar hech kimga Allohning izni va qazo qadarsiz biror zarar yetkazishga qodir emaslar. Baqara surasining 102 oyat. Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhumodan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday deganlar. Iblis arshini suv ustiga o'rnatdi. So'ng askarlarni har tarafga yuboradi. Iblis arshini suv ustiga o'rnatib, askarlarni har tarafga yuboradi. Ularning ichida fitnasi eng katta bo'lgani Iblisga eng yaqini bo'ladi. Ulardan biri kelib, "Unday qildim, bunday qildim" deb aytsa, Iblis hech narsa qilmabsan deydi. So'ng boshqasi kelib, "Bir kishini xotini bilan ajrashtirib yubormagunimcha tashab qo'ymadim" deydi. Shunda uni o'ziga yaqin tutib, "Qanday ham yaxshi ish qilibsan" deydi. Ushbu hadis taloq shayton yaxshi ko'radigan ishlardan ekaniga yaqqol dalil bo'ladi. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu xotinlardan birini taloq qildi. U xotin "Menda o'zingiz yoqtirmaydigan biron nima ko'rdingizmi?" deb so'ragan edi. Abdulloh ibn Umar "Yo'q, ko'rmadim" deb javob berdi. Xotin "Unda nimaga iffatli musulmon ayolni taloq qilasiz?" dedi. Bu gapdan so'ng Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu ayolni qaytarib oldi nikohiga. Sulh, ya'ni kelishib olish, yarashish yaxshi va afzaldir. Garchi ikkisidan biri ayrim haqlardan voz kechish hisobiga bo'lsa ham, sulh yaxshidir. Alloh taolo aytadi: "Agar ayol kishi erida o'ziga nisbatan e'tiborsizlik va yoqtirmaslik paydo bo'lganini bilsa, er xotin kundoshlar o'rtasidagi navbat yoki nafaqa kabi ishlarda har ikkisi rozi bo'ladigan bir yechimga kelishib olsalar, ular uchun gunoh yo'q. Kelishib olish yaxshiroq, kelishib olish yaxshi va afzaldir. Nafslar tabiatan qizg'anchiq va baxil qilib yaratilgan. Xotinlaringizga chiroyli muomala qilsangiz, ular xususida Allohdan qo'rqsangiz, albatta Alloh taolo sizlar qilayotgan bu va boshqa ishlaringizni biluvchi, bilib turuvchi zotdir." Niso surasining 128 oyat. Endi mana shu oyatni tafsiri haqida ba'zi bir ulamolarning so'zini keltirib o'tsak, yana ham tushunarliroq bo'ladi. Imom Buxoriy Oyisha roziyallohu anhodan rivoyat qilgan hadisda mu'minlar onasi Alloh taoloning ushbu so'zi, ya'ni agar ayol kishi erida o'ziga nisbatan e'tiborsizlik va yoqtirmaslik paydo bo'lganini bilsa, sezsa oyatini o'qib bunday degan edilar. Oyatda kelgan bunday ayol unga ko'p ham e'tibor bermayotgan, uni taloq qilib boshqa ayolga uylanishni xohlab qolgan eri qo'l ostida bo'lgan ayoldir. Eri ruhshulik bermayotgan, xolamay qolgan, uni taloq qilib boshqa xotinga uylanmoqchi bo'lgan ayol. Bu holdagi ayol eriga "Meni taloq qilib yubormang. Sizni shu xotiningiz bo'lib qo'l ostingizda qolavering. Ustimga xato olsangiz ham mayli. Nafaqadan va taqsimotdan, ya'ni navbatda o'sha bir kun bir kunku o'sha navbatim kuni menikida tunashdan mayli ozodsiz" deb aytishi uni shu Alloh taoloni mana shu so'ziga muvofiqdir. Ya'ni er xotin kundoshlar o'rtasidagi navbat yoki nafaqa kabi ishlarda har ikkisi rozi bo'ladigan yechimga kelishib olsalar, ular uchun gunoh yo'q. kelishib olish yaxshi va afzaldir. Alloh taoloning ushbu so'ziga mana shu muvofiqdir deyilgan. Ya'ni taloq bo'lib ketish o'rniga o'sha o'zini navbatidan kunidan voz kechish evaziga bo'lsa ham oilani saqlab qolish mana shu ayolni shu ayol o'sha oyatda shu ayolga to'g'ri keladi. Bu ham o'sha vasulhu xayr
yarashib kelishib olishlik yaxshi degan oyatga o'sha xotin amal qilgan bo'ladi. Taloq qilib, taloq tushib ajrashib ketgandan ko'ra mana shu o'zini haqqidan voz kechib bo'lsa ham oilani saqlab qo'yadi. Himmatiga balli. Ibn Jarir Tabari rahimahulloh Oyisha roziyallohu anhoning so'zini tasdiqlovchi bir qancha rivoyatlar keltirgan. Jumladan ayol kishi erini unga nisbatan e'tiborsiz bo'lib qolganini yoki yomon ko'rib yoqtirmay qolganini sezib qolsa, bunga endi ayol bunga bir qancha sabablar bo'ladi, tabiiy bu. Ayolning xunuligi bo'lishi mumkin yoki yoshi katta bo'lib qolganligi bo'lishi mumkin. Yoki boshqa sabablar bo'lsa va er o'sha ayoliga ruhush bermasa, e'tibor bermay qo'ysa, o'zini yaxshiliklarini darig' tutsa, er-xotin kundoshlar o'rtasidagi navbat yoki nafaqa kabi ishlarda har ikkisi rozi bo'ladigan yechimga kelishib olsalar, ular uchun gunoh yo'q. Ya'ni bunday holga tushgan ayol eridan ajrab qolmaslik uchun uni ko'nglini yumshatib, nikohida qolishi uchun shu kundoshlar o'rtasidagi navbat bo'lgan o'zini kuni bor-ku. Va erining ustida vojib bo'lgan nafaqalari bor. Uni yedirib ichirish, kiyintirish, uy joy masalalari, shunaqa erining ustida vojib bo'lgan nafaqalar bor. Ana o'sha nafaqa u ayolning haqqi. Navbati tunash, ya'ni o'sha mabit deyiladi, tunash bu ham ayolning haqqi. Mana shu haqqlardan voz kechib bo'lsa ham kelishib olishi zarari yo'q. Balki kelishib olish yaxshi va afzaldir. Ya'ni o'rtada nikoh buzilib, taloq talab qilgandan ko'ra shu ayol kishi ayrim o'zini haqlarda tanozil qilish evaziga bo'lsa ham yarashib o'sha nikohni buzmaslik yaxshi degan shu oyatga shu muvofiq keladi. Mana shu, ya'ni ikkala taraf ham o'zini ayrim haqlardan tanozil qilib, ya'ni shundan voz kechib bo'lsa ham nikoh saqlab qolishlik shu ikki tarafga ham yaxshi hisoblanadi. Endi Alloh taoloning nafslar tabiatan qizg'anchiq va baxil qilib yaratilgan so'ziga kelsak, Ibn Jarir bu haqda quyidagi ma'noni ixtiyor etgan. Ayollar kundoshlar orasida taqsimlangan kun va nafaqada erlardagi ulushlariga baxil bo'lish, qizg'anish ularning tabiatida bor. Qizg'anish baxillik deb biror narsaga xirs qo'yishda haddan oshga yetiladi o'zi aslida. Baxillik shu biror narsaga xirs qo'yishda mubolag'a haddan oshiq o'shanga yaxshi ko'rib xirs qo'yishlikniga qizg'anish baxillik bo'ladi. Bu o'rinda xotinni eri o'sha xotinni uyidagi keladigan kuniga va o'sha er beradigan nafaqadagi ulushiga me'yordan ortiq xirs qo'yishi nazarda tutilgan. Ya'ni ayollarning nafs havosi erlari o'sha zimmasida bo'lgan haqlarga haddan ziyod qizg'anishga tabiatlangan. Kimdan qizg'anadi? Tabiiyki kundoshidan qizg'anadi. Alloh taolo o'sha oyat davomida xotinlaringizga chiroyli muomala qilsangiz, ular xususida Allohdan qo'rqsangiz, ya'ni hoy erlar, garchi xotinlaringizning xunuligimi yo biron bir xulqi sabab yoqtirmasangiz ham, ularga yaxshilik qilsangiz, go'zal muomalada bo'lsangiz, sabr qilsangiz, haqlarini to'liq o'tasangiz va ular xususida Allohdan qo'rqib ularga zulm qilmasangiz, yoqtirmagan ayolingiz navbat kelganda unikida tunasangiz, garchi yoqtirmasangiz ham nafaqasini vaqtida berib tursangiz, yaxshilik bilan hayot kechirsangiz, nima mukofotini albatta Alloh taolo sizlar qilayotgan bu va boshqa ishlaringizni bilib turuvchi zotdir. Ya'ni Alloh taolo shu xotinlarga qilayotgan yaxshiliklaringiz, chiroyli muomala qilayotgan shu chiroyli muomalangiz, zulm qilmayotganingizni Alloh o'zi bilib turadi. Chunki Alloh taolaga hech bir ish maxfiy qolmaydi. Alloh taolo shu qilgan yaxshiligingizga munosib taqdirlaydigan zot. Yomonlik qilganlarni esa shu jazosini beradi. Buni ham yodda tutish kerak, buni ham esdan chiqarmaslik kerak. Bir zaifa ayolga zulm qilsa, uni kaltaklasa, o'sha haqqini o'tamasa, nafaqasini bermasa, taloq qilib taloq qilmasa, yashab bir yashamasa, bu bechara u zaifa eri
üstidan biron bir hech nima qila olmay turishi mumkin. Lekin Alloh taolo bor. Yomonlikni o'sha yomonlik qilgan odamlarni o'sha jazosiga ya'ni o'zining qilmishiga yarasha bir jazo berib qo'yadigan zot bor. Alloh taolo ayollarni valisi ekanligini unutmaslik kerak. O'sha ayollarga zulm qilganlardan intiqom oladi Alloh taolo. Buni yodda tutish kerak, buni unutmaslik kerak. Ayol zaifini olganman deb uni bilgan zulm qilmaslik kerak. Yaxshi muomalada bo'lish kerak. Sizlarning eng yaxshilaringiz shu ayollarga, ayolingizga yaxshi bo'lganingizlar dedilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Ayollarga yaxshilik qiluvchilarning eng yaxshisi payg'ambar alayhi vasallam bo'lganlar. Ibn Kasir rahimahulloh mana shu oyatni tafsirida bunday degan edi. Agar xotin eri uni yoqtirmay qolganini va undan yuz burib ketishidan qo'rqsa, o'z haqidan butunlay yoki qisman voz kechsa zarari yo'q. Shunda eriga vojib bo'lgan hali yedirib ichirish, kiyintirish, navbat kuni unikida tunash va boshqa haqlardan erini ozod qiladi. Er bu tanozilni qabul qilish ixtiyoriga ega, ya'ni ayol o'zini haqida tanozil qilsa, mayli tunamasiz ham mayli kunduzi bir ro'y kelib ketasizmi, ya'ni nafaqa bermasiz ham mayli o'zimni kunimni o'zim ko'ra olaman, sizni o'sha qo'l ostingizda sizga xotin bo'lib qolsam bo'ldi deb o'zini haqidan voz kechsa, er mana shu tanozilni xotini tarafdan bo'lgan bu tanozilni qabul qilish ixtiyoriga ega. Xotin o'z haqidan kechib eriga to'liq taqdim etishi, eri bu tortuvni qabul qilishida ikki tarafga ham gunoh yo'q. Eriga ham gunoh yo'q, xotinga ham gunoh yo'q. Maqsad shu oilani saqlab qolish. Ajrashib butkul yo'q ketgandan ko'ra shunaqa ko'rinishda bo'lsa ham oilani saqlab qolish bu ham mumkin va ikkala tarafga ham gunoh yo'q, eng muhimi. Musulmon odam shu tarafdan kelish kerak. Shu ishimni qilsam gunohga qolamanmi, qolmaymanmi? Shu ish to'g'rimi, to'g'ri emas, shariatga muvofiqmi, muvofiq emasmi? Musulmon odam birinchi navbatda shuni o'ylash kerak. Bir ish qilib qo'yib, keyin so'ramaydi, oldin so'rash kerak. Shu ish qilsam, o'zi bilmaydigan bo'lsa, shu ish qilsam gunoh bo'ladimi, bo'lmaydimi? Gunoh yo'q bo'lsa qilish kerak. Shu ishni qilishim yo shu gapni gapirishim joizmi, joiz emasmi? Joiz bo'lmasa gapirmaslik kerak. Joiz bo'lmasa qanchalik foydali ish bo'lsa ham bu foydadan voz kechish kerak. Musulmon odam shunaqa bo'lish kerak. Ko'chaga chiqishdan oldin birinchi navbatda namozni o'ylash kerak. Hozir ko'chaga shu paytda chiqolman. Peshin bo'lib qoladi yo asr bo'lib qoladi. Namozni qatta o'qiyman. Mana shu narsani o'ylab chiqish kerak. Odamlar chiqib oladi ko'chaga, tahorati ham yo'q, boshqa yo'q. Namoz payti kelgandan keyin joy qidirgan, tahoratga suv yo'q, tahorat yo'q. Namoz vaqti kechikkan, yo'q o'tib ketib qolgan, bunaqa bo'lmasligi kerak musulmon odam. Birinchi navbatda shu oxiratni o'ylash kerak inson. Shu hozir ko'chaga chiqqanman, namozni birinchi qatta o'qiyman. Mana reja shunaqa bo'lish kerak. Qiladigan ishini ham shu mana qaray, Alloh taolo Qur'onda shunaqa qilsalar ikki tarafga ham gunoh yo'q dedi Alloh taolo. Demak, musulmon odam bir ish qilishda shu ish gunohmi, gunoh emasmi? Shuni o'ylash kerak ko'proq. Biz ko'proq dunyoni o'ylab qoldik hozir. Shuni qilsam shuncha foyda bo'lar ekan. Bu mumkinmi, mumkin emasmi? Balki bu ribodir, sudxo'rlik orqali balki mumkin emas, birovni haqqidir. Foydani birinchi o'ylanadigan qoldi. Yo, birinchi bo'lib o'sha halol harom shuni o'ylash kerak. Mumkinmi, mumkin emasmi? Joizmi, joiz emasmi? Gunohmi, gunoh emasmi? Shuning uchun ham Alloh taolo er-xotin kundoshlar o'rtasidagi navbat yoki nafaqa kabi ishlarda har ikkisi rozi bo'ladigan yechimga kelishib olsalar, ular uchun gunoh yo'q deb ketidan kelishib olish yaxshi va afzaldir degan. Ya'ni ajrashib ketgandan ko'ra shunday yo'l tutgan yaxshi. Nafslar tabiatan qizg'anchiq va baxil qilib yaratilgan. Ya'ni qizg'anayotgan paytda kelishuvga kelish, oila buzilib ketishini oldini olish ajrashishdan ko'ra yaxshidir. Bu Ibn Kasir rahimahulloh so'zlari edi. So'zlarining davomida Ibn Kasir rahimahulloh bunga dalil bo'ladigan bir qancha rivoyatlarni keltirgach, oyatdan ko'zda tutilgan maqsad aynan shu ekaniga xilof borligini bilmayman. Vallohu alam deb qo'yganlar. So'ng oyatni davomida xotinlaringizga chiroyli muomala qilsangiz, ular xususida Allohdan qo'rsangiz, albatta Alloh taolo sizlar qilayotgan bu va boshqa ishlaringizni bilib turuvchidir.
oyat haqida bunday deganlar. Agar xotinlaringizdagi yoqtirmaydigan xulqlarga sabr qilish mashaqqatini yelkangizga olsangiz va boshqa xotinlaringiz kabi unga ham to'liq nasiba ajratsangiz, men yoqtirmagandan keyin tashab qo'yishmas, o'sha boshqa xotinlardagi bunga ham to'liq bir nasiba ajratilsa, garchi undan bir to'liq foydalanmay, ko'ngli bo'lmayotgan bo'lsa ham, yoqtirmay qolgan bo'lsa ham, lekin o'sha nasibasini bersangiz, kunida borib turilsa navbatida, nafaqalarini berib tursa, haqqini o'tab tursa, Alloh taolo mana shu quvvatgan ishingizni o'zi biluvchi zot. Qilgan yaxshiligingizga munosib mukofot beradi Alloh. Yaxshiligini zoyi qilmaydi Alloh, shunaqa karamli zot. Qurtubiy rahimahulloh ham aynan yuqorida o'tgan so'zlarni aytib, biroz qo'shimcha qilgan. Ustozlarimiz aytishgan deydi Qurtubiy rahimahulloh. Haqqidan tanozil qilayotgan xotin to'g'risidagi kelishib olishi har qanday ko'rinishi joiz. Ya'ni xotin sabr qilishi uchun er bir nima berib turishi yoki er xotiniga sabr qilib ajrashmay nikohida qoldirish uchun xotin nimadir berishi yoki hech bir evasiz sabr qilishi va rahnamolik qilishga kelib olishlari bularni bari muboh. Bari muboh. Maqsad nima? Maqsad oilani saqlab qolish. İmam Qurtubi nafslar tabiatan qizg'anchiq va baxil qilib yaratilgan oyatini, Alloh taolaning ushbu oyatini. Bu oyat odamlarning barchasida baxillikdan o'ziga yarashib ulush borligi haqida bir xabar deb sharhlagan. Inson yaralishi va tabiatan kelib chiqishidan shu baxillik qilmay qolmaydi. Hatto bu baxillik uni o'zi yoqtirmaydigan ayrim ishlarga ham olib borib qo'yishi mumkin. Ibn Jubayr rahmalloh oyatdagi baxillik haqida bu xotin erini zimmasida bo'lgan nafaqa va kun taqsimotidagi baxillikdir degan. Tabiiy har qanday xotin ham eri o'zini kunida o'zini o'sha uyida bo'lishini xohlaydi. Kundoshiniki ketib qolishni xohlamaydi, bu jihatdan baxillik qiladi. Ibn Zayd oyatdagi baxillik erga ham xotinga ham tegishli degan. Bu ham to'g'ri. Ibn Atiya rahimahulloh mana shu fikrni aynan ma'qullab, shu gap to'g'riroq degan hattoki. Sababi ko'pincha xotin eridan oladigan nasibasiga baxillik qilsa, eri ham masalan yoshroq xotinga uylangan bo'lsa, o'sha yoshroq xotinidagi ulushiga qizg'anadi. Ko'proq o'sha yoshroq xotiniki deb bo'g'is keladi. Endi agar shu yuqorida zikr qilingan mana tadbirlar, mana shu ajrashib ketgandan ko'ra sulh qilib kelishib olish, o'zini haqidan tanozil qilib, o'zini o'sha haqidan voz kelish, kechib bo'lsa ham shu mana sulh qilish, mana shu tadbirlar kor qilmay qolsa, holat shu er-xotin ajralishiga, oila buzilishiga qarab ketsa, musulmonlar ustida bo'lgan rahbarlar, peshvolar, imomlar, olimlar mana er-xotinning orasiga aralashishi, isloh qilishi uchun er tarafdan ham, xotin tarafdan ham bir adolatli kishini hakam sifatida yuborish kerak bo'ladi. Jumhur ulamolar Alloh taoloni hakam yuboringlar so'zidagi xitob musulmon rahbarlarga deb aytishgan. Lekin boshqa ayrim ulamolar xitob er va xotinga qaratilgan deyishgan. Ya'ni hakam yuborish er tarafdan bir odil odam, adolatli odam, xotin tarafdan bir adolatli odam, ya'ni ikkita quda tarafdan bir adolatli odam yuborish deyilgan bo'lsa, ba'zi birlar musulmonlarni ustidagi rahbarlar deyilgan. Mayli qaysi biri bo'lsa ham, o'sha ahli ilmlar, olimlar, o'sha mahallani bir gapi o'tadigan bobiru odamlar, er xotin tarafdan odamlar yig'ilib bo'lsa ham shu o'rtani kelishtirishlikka, isloh qilishga harakat qilish kerak bo'ladi. Islohga kelishib kelishib olsa alhamdulillah. Ammo endi kelisha olmay muammo shu bosh bir ko'chaga kirib qolsa-chi? Unda nima bo'ladi? Ularni har ikkisi Allohning buyruqlarini bajarishga qodir bo'la olmaydigan, ya'ni er ham, xotin ham Allohning buyrug'ini bajarmay, eriga o'sha erini haqlarini o'ta olmaydigan yoki xotinning ham haqini o'ta olmaydigan, o'zini zimmasida bo'lgan haqlarini o'ta olmay, gunohga qolib ketadigan daraja bo'lib qoladigan bo'lsa,
Unda o'sha Alloh taolo shu joriy qilgan haqlar zoyib bo'lib ketmasligi uchun ajralishga ruxsat bo'lib qoladi. Agar er-xotin o'rtasida ajralish sodir bo'lsa, albatta Alloh taolo ulardan har birini o'z fazl marhamati bilan behojat qilib qo'yadi. Shubhasiz Alloh taolo fazl marhamati keng bandalari o'rtasida qiladigan hukmlarda hikmat sohibi bo'lgan zotdir deb Alloh taolo Nisa surasining 130-chi oyatida marhamat qilgan. Endi Alloh asrasin, shunaqa ham bo'lib qolishi mumkin. Boshqa chora qolmasa, bir-biriga zulm qilib haqqini o'tamay gunohga botib ketgandan ko'ra unda ajralishi ham ma'qul bo'lib qoladi. So'zimizni shu o'rinda tugatib, davomini Alloh nasib qilsa keyingi suhbatga qoldiramiz. Va sallallohu va sallam va baraka ala nabiyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatulloh.